Akalar, Damas so'radinglar, boshlang'ich to'lovsiz bo'lsin, bonuslari ham bo'lsin dedinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, xormen, charchamayapsiz, tuzumsiz, ahvollaringiz yaxshi. Mana shunda shunday taqib qo'yaman. Aka, yili necha, qanaqa nima yurgan? 2022. Mana shu yili mashina kraska bor. Aha. 65 ming yurgan. Qolgan joylari top-toza. Top-toza. Lyuboy ustasi bilan keladi, tekshirib oladi. Albatta. Metan gazlari bormi? Bor aka. Metan gazlari bilan tayyor, bonusiga qo'shib beryapsiz, bunday qaraganingizda. Albatta. Aka, mana shu mashinani boshlang'ich to'lovsiz chiqarib yuboramiz. Hop. Xarajatlarni qilib oladi. Mayli. Bo'ladimi? Yana bonus. Natarsini bonus qilib beramiz. Mayli, gaysini o'ziga qilib olishsin. Gayini o'zligisi qilib olishadi. Yana bitta narsa qo'shdim aka. Bitta Redmi puliga chiqarib yuboramiz mashinani. Xarajatiga shu pul ketadi. Bir примерно maksimum $500 atrofida ketadi. Bo'ladi, okey. $500 bilan kelishsa, agar xarajat qilishsa, 4 ta led fari, o'zi ledlari bor oldida. И bonusiga bitta полный bak benzin. Полный bak benzin ham qo'shib berasiz. Albatta. Gap yo'q aka, bunaqasi hali tarixda bo'lmagan. Akalar, $500 bilan kelasizlar, hamma xarajatingiz bitib ketadi. Bitta pasport olib keladi, bo'ldi. Bo'ldi aka. Boshqa hech narsa so'rab o'tirmaysiz. Oylik to'lov qanchadan chiqyapti? Eng shirin joyi 2,700 mingdan tushyapti. Dahshat, $200 atrofida Damasni bemalol akamdan kelib olib ketib turasizlar. Past nomer qoldirib qo'yaman akalar, telefon qilinglar.